Qurt tayyorlab O'zbekiston shaharlaridagi bozorlarni zabt etgan ishtixonliklar ishtixon qurtini brendga aylantirish harakatida. Halol qurtlari bilan xorijdan ham xaridorlar topishgan. Ularning qurtlari Qamchiq dovonidan tortib xorij bozorlarigacha yetib borganini ko'pchilik biladi. Kuni kecha chakkini oyoqda qorib, qurtlari bilan bozorlarni ham zabt etmoqchi bo'lgan qurtchilar videosi tarqaldi. Videoda aks etgan sanitariya va gigiyena talablariga zid qurt tayyorlash texnologiyasi odamlarning ishtahasini bug'di. Surishtiruvlarimizdan ayon bo'ldiki, qurtchilar Ishtixon tumanining Kallaxosa qishlog'i Dehqonobod mahalla fuqarolar yig'inidagi xonadonlarning birida uy sharoitida ishlaydi. Shu kuni olib kelib bergan chakkini qurt qildik. Keyin men sog'ligim to'g'ri kelmadi, xo'jayinim ham uyda yo'q edi. Keyin shu qo'lim kuchi yetmasdan oyoq kiyim bilan nima qilib chakki qurt tayyorladimda. Xo'p, buni kim tasvirga oldi keyin? Keyin qo'shnimiz tasvirga oldi. Internetga chiqqanini kecha kechqurun bildim. Qurtchi ayol birinchi marta bu ishni qilayotganini aytayapti, ammo atrofdagi qurt tayyorlashda ishlatiladigan jihozlarni ko'rib, bunga ishonish qiyin. Tasvirlarni qo'shnisi, havaskor TikTokerlar olgan va global tarmoqqa joylagan. Shunchaki qiziqish bilan mahalla qizlari, yangamlar, qarindoshlar hangama qilib olingan narsa, hech qanaqa maqsad bo'lmagan. YouTube nima narsa Instagramlarga qo'yilmagan, faqat TikTok kishini qo'ygandim. Men umuman xabarim bo'lmagan qurt ishlab chiqish bo'yicha. Rossiyada yurganman, chetda yurganman, birinchi marta ko'ryapman. Bular ancha yildan beri ushbu bilan shug'ullangan. Menga qiziq tuyulgan o'sha narsa shunchaki. Mahalla raisining aytishicha, bu yerda qurtning orqasidan mo'may daromad topib, biznesda o'zini topganlar ko'p. Bu ayolning ishi ularning halol mehnatiga soya solgan. Uchastkoy bilan birgalikda kelib, ko'rdimda kelin. Mana u sizlarmi dedim, bo'yniga oldi. Nima maqsadda qildilar? Men sizlarga tushuntiruvdim, ayollar yig'ib bir tushuntiruvdik bizlar. Tushuntirishlar bor, biz qo'shni mahallamizda ro'yxatdan o'tgan haqiqiy toza ozoda qilib eksport qiladigan qurtchilarimiz bor. Qurtni o'zim yaxshi ko'rib yedimda. Mana qo'shni mahallamizga borsam ham 1 kilo yarim kilo olib kelib, bu farzandlarimga, nabiralarga, o'zimga endi bu men xayolimdan, ko'z oldimdan ketmay qoldi. Bu kelinni kelib shunday qilsan, kelin buni toza ozoda qilib bu yoqda ko'rganmiz, u qo'shni mahallada tadbirkorlarda juda chiroyli holatda qilinadi. Ha, kuchim yetmadi. Yaqinda farzandli bo'lgan, u bahona bo'la olmaydi. Chunki vijdon bo'lish kerak insonda o'zida, har bir insonni o'zida vijdon. Bolamga yediryapman shuni, yo o'zim yeyman. Shu yerda qilayotganda bolalari, yosh bolalar bari yeyish mumkin-ku. Yegulik tayyorlab sotuvchilar halol bo'lish kerak. Eng muhimi, mijozni aldab bo'lmaydi. Biznesda yolg'on aralashdimi, uning bozori kasod. Sanitariya va epidemiologik osoyishtalik markazi xodimlari o'zining vakolati qurtlarni tegishli tartibda yo'q qilishgagina yetishini aytmoqda. Oilaviy qurtchilarga tegishli chora ko'rilmas ekan, ular ertaga bu qurtni yana iste'molchilarga yetkazmaydi degan ishonch yo'q. Mutabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.